Iymon qadrini bilasizmi? Bir da'vatchi domla hikoya qiladi. Amerika viloyatlaridan birida qaysidir mavzuda ma'ruza qilayotgan edim. Ma'ruzam asnosida bir kishi o'rnidan turdida, domla bu kishiga kalima-i shahodatni aytirib talqin qilib yuborsangiz deb yonida o'tirgan amerikalik sarqdan kelgan kishiga ishora qildi. Men xursand bo'lganimdan Allohu akbar deb yubordim. Zero islom ne'mati Alloh yorlaqagan kishilargagina nasib bo'ladigan bebaho bir gavhar. Amerikalik yonimga kelib, odamlar ro'parosiga turgach so'radim. Sizni bu dinga kirishga nima undadi? Undagi qaysi narsa o'ziga jalb qildi? Men anchagina boy odamman. Shirkatlarim, boyliklarim ko'p, biroq hech vaqt ich-ichidan qalbimda baxt tuyg'usini, saodatini, shuurini tuymas edim. Qo'l ostimda bir hindistonlik ishchi shirkatimda ishlar, ozgina oylik olar edi. Qachon oldiga bormay, uni doim jilmaygan, xotirjam holda ko'rardim. Men millionlar sohibi esa o'sha ko'rimsiz kambag'alchalik hech vaqt jilmaya olmayotganligim meni juda taajjubga soldi. O'zimga o'zim pullar, shirkatlar egasi men bo'lsam-u, mana bu qashshoqning yuzidagi tabassum arimasa, dedim. Go'yo bu yerda bir sir bordek tuyular. Har ko'rganimda o'sha sirni ochishga, haqiqatdan voqif bo'lishga ishtiyoq menda ortar edi. Oxiri bir kuni oldilariga keldim-da, o'tirishga taklif qilib so'radim. Nega doim jilmayib yurasiz? Bunda biror sir bormi? U o'zining odatdagi jilmayishda davom etib, xotirjamlik bilan soddagina qilib, chunki men musulmonman. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb guvohlik berganman dedi. Bu degani musulmon doim baxtli, doim xotirjam deganimi? Albatta. Qanday qilib axir? Chunki suyukli payg'ambarimiz bizga shu hadisni aytib o'tib ketganlar. Mu'min ishi juda ajoyibdi. Uning barcha ishlarida yaxshilik bor. Qanday ahvolda bo'lmasin, yaxshilik uni tark etmagay. Qiyinchilik, g'am-qayg'u yetadigan bo'lsa sabr qiladi. Yaxshilik ko'radi. Yengillik, xursandchilik yetadigan bo'lsa shukr qiladi. Yaxshilik ko'radi. Hayotimiz shu ikki narsadan xoli emas. G'am-qayg'u, xursandchilik. Og'irlik u yengillik, baxt ustiga baxt. Ayting, baxt bu qalb sokinligi, dil ostoyishtaligi emasmi? U gapini o'sha odatdagi shirin tabassumi ila tugatar ekan, men qat'iy qarorga kelib ulgurgan edim. Men bu dinga kirmoqchiman. Juda oson. O'sha yuqoridagi men aytgan kalima-i shahodatni keltirasiz. Mana o'sha kalimani aytish uchun yoningizda turibman. Yuragim bir to'lqinlanib, odamlar oldida unga shahodatni o'rgatib turdim. Amerikaliklarga xos buzib-buzib tilini arang keltirib shahodatni aytdi-da, so'ng ich-ichidan kelgan yig'isini tutolmadi. Xo'ngrab yubordi. Yupatmoqchi bo'lib kelganlarga qo'yinglar, ko'nglini bo'shatib olsin dedim. Yig'idan to'xtagach, biror o'ng'aysizlikka tushib, sababini bayon qildi. Shu vaqtgacha qalbimga bu qadar osoyishtalik, surur kirmagan edi. Buni ilk bor sezish kishini juda hayajonga solib yuborar ekan. Ha. Dil oromi, qalb lazzati hech qachon filmlar, teleseriallar, musiqalar, shahvoniy hirsni qondirishlar ila bo'lmaydi. Aksincha, bular faqat bezovtalik, yurak siqishini orttiradi xolos. Qalb osoyishtaligi esa Qur'on tilovati, namoz, roza, sadaqa, ihsonlar. Bir so'z bilan aytganda, iymon va islom bilan bo'ladi. Bilganlar tajriba qilmanglar, mahrum o'tmasinlar. Tajriba qilsinlar, sinab ko'rsinlar. Inoyatullo Andijoniy.